Ona tilim, sen ruhimning qanoti, Abu Turk nafasi, Oltoy chechagi, Xun davridan omon keldi g'iroting, Qutlug' Enasoyning ezgu ertagi, Urxun bo'ylarida toshga aylanding, ko'klarga sanchilding, turon bo'lding sen, Mangulik safarga qachon shaylanding, qachon bu alamga kuchga to'lding sen, Porloq osmoningda quzg'unlar uchdi. Eyvoh, yog'ilaring soldi yog'moni, yog'ilaring jigar qoningni ichdi, jigar qon jarangi tutdi jahonni. Ona sen, kechirding, qonidan kechding, biroq kechirmading aslo yolg'onni.